Salom gamerlar va RPG ishqibozlari. Agarda siz bir xil harakatlardan zerikib, strategiyalar va rejalashtirilgan harakatlar asosiy o'rin tutgan o'yin dunyolariga sho'ng'ishni xohlasangiz, demak siz to'g'ri joydasiz. Xullas, hozir biz sizlar bilan Android va iOS uchun top 10 RPG o'yinlar haqida gaplashamiz. Birinchi o'yinimiz Brown Dust 2. Brown Dust 2 bu mashhur taktik RPG o'yinining davomi. Bu safar o'yinchilarni murakkab janglar va axloqiy muammolar dunyosiga olib kiradi. Asosiy syujetda Little ismli personaj bo'lib, u o'z yurtini vayron qilayotgan qora kuchlarga qarshi kurashishga majbur bo'ladi. Syujetda ezgulik va yomonlik o'rtasidagi kurash va qahramonning o'z yo'lini topishdagi shaxsiy nizolari tasvirlanadi. Asosiy e'tibor taktik janglarga qaratilgan bo'lib, o'yinchilar 3-ga 4 o'lchamdagi maydonda qahramonlarni boshqaradi. Har bir qahramon o'ziga xos ko'nikma va xususiyatlarga ega. Ularni to'g'ri joylashtirish va ularning qobiliyatlaridan foydalanish juda muhim. O'yinda avtomatik jang funksiyasi mavjud bo'lsa-da, murakkab strategiyani rejalashtirish baribir boshqacha. Grafika va animatsiyalar yaxshi ishlab chiqarilgan va ular syujetga chuqur kirish va qahramonlar bilan bog'lanish imkonini beradi. O'yinning ikkinchi qismida original o'yin kuchli tomonlari saqlanib qolgan, lekin yangi mexanikalar va imkoniyatlar qo'shilgan. Keyingi o'yinimiz Ticket to Earth. Bu RPG janrini bosh qotirma va strategik janglar bilan birlashtirgan noyob o'yin. O'yinning syujeti uzoq kelajakda sodir bo'lib, korrupsiya va to'polonlar bilan to'la sayyora koloniyasida rivojlanadi. O'yinchilar esa o'z jamoalarini boshqarib, koloniyaga tahdid solayotgan fitnani fosh etish uchun kurashadilar. Asosiy o'yin jarayoni rangli kataklar ustida qahramonlarni harakatlantirishga asoslangan. Har bir rang ma'lum bir turdagi hujum yoki qobiliyat bilan bog'liq bo'lib, bu o'yinchiga kuchli kombo yaratish uchun strategik harakatlarni rejalashtirish imkonini beradi. Bir xil rangli kataklarni ketma-ket birlashtirish maxsus hujumni faollashtirish imkonini beradi. Bu esa jang tizimini chuqurroq va qiziqarli qiladi. Syujet va innovatsion o'yin jarayoni bilan bir qatorda bu o'yin o'zining zamonaviy grafikasi va yorqin vizual uslubi bilan ham ajralib turadi. Honkai Star Rail. Bu mashhur Genshin Impact o'yinining ishlab chiqaruvchilaridan yangi loyihadir. Bu o'yin gamerlarni ilmiy fantastika olamiga olib kiradi. Voqealar Astral Express deb nomlangan kosmik poyezdda sodir bo'ladi. U turli xil dunyolarni o'rganadi va u yerdagi xavfga qarshi kurashadi. O'yinchilar esa olamning sirlari va kuchli dushmanlar bilan kurashish uchun sayohatga chiqadilar. Honkai Star Rail o'yinining jang tizimi RPG janriga asoslangan bo'lib, har bir harakatni ehtiyotkorlik bilan rejalashtirish va to'g'ri strategiyani tanlash muhim. Har bir qahramon o'ziga xos qobiliyatlarga ega bo'lib, ularni kombinatsiyalash orqali kuchli hujumlar amalga oshirish mumkin. Asosiy e'tibor qahramonlar o'rtasidagi hamkorlikka qaratilgan. Genshin Impact an'anasini davom ettirib, Honkai Star Rail yorqin grafikaga ega. O'yinchilar har xil sayyoralarga sayohat qilib, har birining o'ziga xos atmosferasi va syujet chiziqlarini o'rganishlari mumkin. Reverse 1999. Bu mistik va fantastik elementlarga ega bo'lgan o'yin bo'lib, uning syujeti vaqt sayohatlari va alternativ tarix atrofida aylanadi. O'yinchilar vaqt qo'riqchisi rolini bajarib, bo'ron nomli halokatli voqeani keltirib chiqaruvchi sabablarga oydinlik kiritishlari kerak bo'ladi. O'yin har xil davrlarni qamrab oladi. Bu esa o'yinchilarga mashhur tarixiy shaxslar bilan o'zaro aloqada bo'lish va voqealarning alternativ versiyalarida ishtirok etish imkonini beradi. O'yin jang tizimi RPG kurashlariga asoslangan bo'lib, har bir qahramonni to'g'ri joylashtirish va ularning maxsus qobiliyatlaridan foydalanish muhimdir. Har bir qahramon ma'lum bir davr bilan bog'liq bo'lib, ularning o'ziga xos ko'nikmalari bor. O'yinchilar kombinatsiyalangan hujumlar orqali dushmanlarni yengib, syujetni davom ettirishlari kerak bo'ladi. Chuqur syujet va yaxshi ishlangan mexanikalar o'yinni nafaqat tarix ishqibozlari uchun, balki taktik RPG muxlislari uchun ham jozibali qiladi. X Astris. Bu yaponcha RPG bo'lib, o'zining chuqur strategik o'yin jarayoni va batafsil ishlab chiqilgan jang tizimi bilan ajralib turadi. Bu o'yin taktika va o'zaro aloqalarga katta e'tibor qaratadi. Bu yerda kombo ko'nikmalari va samarali qarshi hujumlar muhimdir. O'yinchilar dushmanning harakatlarini diqqat bilan kuzatib borishlari va to'g'ri strategiyani tanlashlari kerak. X Astris jang tizimi o'zining dinamikasi bilan ajralib turadi va o'yinchilar kombo ko'nikmalaridan shuningdek qarshi hujum tizimlaridan foydalanishlari mumkin. Bu nafaqat taktik tafakkurni, balki tezkor
reaksiyani ham talab qiladi. O'yinning vizual tomoni anime uslubida yaratilgan bo'lib, bu uning o'ziga xos muhitini yaratadi. Navbatdagi o'yinimiz Sword of Cavalieria. Bu taktik RPG o'yin bo'lib, voqealar Cavalieria deb nomlangan fantastik dunyoda sodir bo'ladi. Bu dunyo siyosiy fitnalar va fuqarolar urushlari bilan qamrab olingan. O'yinchilar esa epik hikoyaga sho'ng'ib, vaqtlarini maroqli o'tkazishlari mumkin. O'yindagi har bir qaror voqealar rivojiga ta'sir ko'rsatadi va sujetning keyingi yo'nalishlarini o'zgartirib yuborishi mumkin. Sujetda qadimiy artefakt Cavalieria qilichi uchun kuchli fraksiyalar o'rtasidagi kurash tasvirlangan. Albatta, bu yerda ham o'yin jarayoni RPGga asoslangan bo'lib, har bir qahramonning o'ziga xos qobiliyatlari va xususiyatlari bor. To'g'ri joylashtirish va qobiliyatlardan samarali foydalanish janglarda muhim ahamiyatga ega. O'yinda turli qahramonlarni o'z jamoangizga qo'shish imkoniyati mavjud. Bu o'yin jarayonining xilma-xilligini oshiradi. Bu o'yin o'zining grafikasi va yaxshi ishlab chiqilgan dunyosi bilan ajralib turadi. Bu esa gamerlarga murakkab va qiziqarli dunyoga sho'ng'ishga imkon beradi. Octopus Traveler Champions of the Continent. Bu Octopus Traveler o'yinining maxsus mobil qurilmalar uchun mo'ljallangan prequeli. Bu yerda o'yinchilar bir nechta qahramonlardan birini tanlashadi. Har bir qahramon o'ziga xos syujet chizig'iga va maqsadlariga ega. Bu o'yin ham albatta RPG kurashlar asosida qurilgan. Bu yerda qahramonlarning qobiliyatlari va ular orasidagi sinergiyani to'g'ri ishlatish muhimdir. Har bir qahramon o'ziga xos ko'nikmalarga ega bo'lib, ularni rivojlantirish orqali jangda yangi imkoniyatlar ochiladi. Bu o'yin syujet va qahramonlar o'rtasidagi chuqur o'zaro aloqalari bilan ajralib turadi. Bu esa RPG janrining muxlislarini o'ziga jalb qiladi. Raven. Bu suv bosgan fantastik dunyoda joylashgan taktik RPG o'yini. O'yinchilar suv va dengiz markaziy rol o'ynaydigan dunyoda dengiz sarguzashchisining rolini bajaradilar. Ular arxipelag bo'ylab tarqalgan orollarni o'rganadilar va qadimiy sirlarni yechishga harakat qiladilar. O'yin syujeti qadimiy miflar va yo'qolgan sivilizatsiyalar haqida hikoyalar bilan bog'liq. Bu yerda ham qahramonlarni taktik jihatdan joylashtirish va muhitning o'ziga xos xususiyatlaridan foydalanish muhimdir. O'yinchilar dengiz bilan bog'liq maxsus qobiliyatlarga ega turli qahramonlarni tanlashlari mumkin. Janglardan tashqari o'yinda chuqur tadqiqot tizimi mavjud bo'lib, unda yashirin artefaktlarni topish, bosh qotirmalarni yechish va boshqa orol aholisi bilan o'zaro aloqada bo'lish mumkin. Navbatdagi o'yinimiz Koramon o'yini. Bu o'yin hayvonlarni yig'ish elementlariga ega bo'lgan RPG bo'lib, unda o'yinchilar Valiya dunyosini o'rganadilar. Bu dunyo Koramonlar deb nomlangan sirli mavjudotlar bilan to'la. Sujet markazida yosh murabbiy bo'lib, u Koramonlar ustasi bo'lish va ushbu dunyoda yashiringan qadimiy sirlarga oydinlik kiritish uchun safarga chiqadi. O'yinchilar o'z jamoalarini yig'ishlari, Koramonlarni o'stirishlari va rivojlantirishlari mumkin. Har bir Koramon o'ziga xos xususiyatlarga va jangovar ko'nikmalarga ega. O'yinda har bir Koramonning turini va elementini hisobga olish juda ham zarur. Janglardan tashqari o'yinchilar dunyoni o'rganishlari, turli sinovlarda ishtirok etishlari va boshqa murabbiylar bilan turnir janglarida raqobatlashishlari mumkin. Sujet kashfiyotlar va izlanishlar bilan bog'liq bo'lib, o'yin jarayonida yanada qiziqish qo'shadi. Navbatdagi o'yinimiz RFL. Bu JRPG va g'arbiy RPG elementlarini vizual roman uslubidagi komponentlar bilan uyg'unlashtirilgan noyob RPG o'yindir. Asosiy syujetda afsonalar va qadimiy sirlar bilan boyitilgan sehrli dunyo aks ettirilgan bo'lib, har bir qahramon o'ziga xos hikoya va motivatsiyaga ega. O'yinchilar asosiy qahramon rolini bajarib, qadimiy sirlarni yechishga intiladilar va bu dunyoning kelajagini belgilovchi axloqiy qarorlarni qabul qiladilar. O'yinda albatta RPG urushlar va chuqur NPC bilan o'zaro aloqalar mavjud. Bu yerda har bir tanlov va muloqot o'yin qahramonlari o'rtasida munosabatlarga va syujetga ta'sir qiladi. O'yinchilar janglarining natijasini va asosiy qahramonlarning taqdirini o'zgartirishga imkon beradigan muhim qarorlar qabul qilishlari kerak bo'ladi. Bu esa har bir o'yinni o'ziga xos va mazmunli qiladi. RFL o'zining atmosfera, vizual uslubi, chuqur syujet va qahramonlar o'rtasidagi murakkab munosabatlar bilan ajralib turadi. Bu o'yin JRPG va g'arbiy RPG janrlarini sevuvchilar uchun ajoyib tajriba taqdim etadi. Yana bitta o'yin bor, lekin men uni bu topga kiritmadim. Lekin bu o'yin menimcha tepada sanab o'tgan o'yinlardan ham zo'r va bu Genshin Impact o'yini. Genshin Impact bu mobil RPG o'yinlar ichida katta o'zgarishlar olib kelgan o'yin. Xitoyning MiHoYo studiyasi tomonidan yaratilgan ushbu o'yin millionlab o'yinchilarning qalbini zabt etishga allaqachon ulgurdi va dunyo miqyosida ulkan mashhurlikka erishdi. Genshin Impact boshqa o'yinlardan o'zining ochiq dunyosi, kuchli grafikasi va puxta o'ylangan jang tizimi bilan ajralib turadi. O'yin har xil katta hududlardan iborat bo'lib, har biri o'z xudosi tomonidan boshqariladi va ularning har biri o'ziga xos madaniyatga ega. O'yinchi sayohatchi sifatida harakat qilib, dunyo
dünya bo'ylab yo'qolgan yaqinini izlash jarayonida Teyvatning sirli voqealarini o'rganadi. Sayohatchi hikoyaning markazida bo'lib, dunyo bo'ylab sayohat qilib, yangi qahramonlar bilan tanishadi va yangi qobiliyatlarini o'zlashtiradi. O'yinda har bir qahramonning o'ziga xos elementar kuchi bor. Bu esa janglarda ko'plab strategik kombinatsiyalar yaratish imkonini beradi. Misol uchun suv va elektr elementlarini birlashtirib, kuchli hujumlar qilish mumkin. Bu mexanika o'yinga ko'proq dinamika va qiziqish qo'shadi. Grafika va atmosferaga kelsa, Genshin Impact ajoyib vizual uslubi bilan ham e'tiborni tortadi. Dunyo dizayni va belgilarni yaratishdagi detallar, ovoz effektlari va soundtreklar Teyvat olamini jonlantirib, o'ziga sho'ng'ish imkonini beradi. Shu bilan birga o'yinchilar turli missiyalarni bajarish, yangi qahramonlar va qurollarni ochish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Agarda siz smartfon uchun yuqori sifatli grafika, keng qamrovli hikoya va jozibador jang tizimiga ega RPG izlayotgan bo'lsangiz, Genshin Impact bu albatta sinab ko'rishga arziydigan o'yin. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, like va izoh yozib qo'yishni unutmang. Ha, aytgancha, bitta savol bor. Birinchi o'ynagan RPG o'yiningiz qaysi bo'lgan? Izohlarda yozib qoldiring.